İndi piramidə təşkil edir, piramidə qılışıyıbdır. Təşkil qılıb, onu pülünü bunga, bunu pülünü bunga verib adamlarını əldə yürgənləri yan var hazır. Pülünüzü qubaytır birəmiz, uqulamız, buqulamız, haqqıza, haqqıza, onga qanca adam ləqqa çüşkən, mənə şündəyə bir kişilərəm var. Ehe, bu ruhatını sənəb çıxsək, cümə tügəb qaladı yu, ləkin pribgərlik türləri tügəməydi. Mənə şu ürəndə pribgər bədbəxlərgə müracaat qılmaqçıydım mən. Albatta bu video ijtimoiy tarmoq orqali tarqalib, o'sha firibgarlarni qo'lga yetib borishga aniq ishonganim uchun ularga xitob qilyapman. Ey firibgarlar, ey mashinniklar, mazlum, ya'ni zulm ko'rgan odamning duosi pardasiz to'g'ri Allohga yetib borishligini unutmang. Bugun sizlar nima qilsang qil, isbotlay olmaysan deb birovni pulini bermay qochaverasiz, to'g'ri. Siz makkorsiz, siz zo'rsiz hozir. Lekin sizdan zulm ko'rgan odamni so'zlariga e'tibor bermayapsiz. Nazaringizga ilmayapsiz, u nima deyapti, bilasizmi? Sizga aldanib, jujuqlari yig'lab, o'zini uyini sizga ishonib sotib, ko'chada o'tirganlari bor. Siz badbaxtligingiz, siz vataningizni, o'zingizni, oilangizni sotyapsiz. O'zingizni, opa-singillaringizni aldayapsiz. O'zingizni bitta a'zoyingizni o'zingiz qorason qilib chiritayapsiz. Bilmayapsizki, u mazlum, u bechora nima deyapti? Siz unutayotgan, nazaringiz ilmayotgan bitta so'zni gapiryapti. U katta gapni gapiryapti. Seni Xudoga topshirdim deyapti.